Assalomu alaykum, qadrli shaharimiz kuzatuvchilari, mana 2021 yil ham o'z poyoniga yetib qoldi. Mana bu yil quyon yili ekan, shuning uchun uylaringizga quyonlarni to'ldirib qo'ysalaringiz, albatta ko'p-ko'p niyatlaringizga erishishingiz mumkin ekan. Kimki agar mana shu yilda tug'ilgan bo'lsa, albatta umriga baraka qo'shilar ekan va rizqiga ham baraka qo'shilar ekan. Shuning uchun quyon yiliga tug'ilganlarga omad tilab qolamiz, davom ettiramiz. Bu quyon ekan. Bu ham quyon. Bu qorbobo. Bundan odamlar niyat qilib, niyatlarini amalga oshishini kutishadi. Shunaqa reklama qilib yubordi, ishonchimga sal qildi. Uyg'on, uyg'on do'stim. Bizlar bunga emas-ku. Yolg'iz Allohga ishonamiz-ku. Yure. Qutonga borayotgan edik. Yo'lda shuncha ushlanib qoldik. Yure.